Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körülmeler. İstiklal günlük haberlerini görüşünlerine karşı alımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve Dünya gün tertifindeki en muhim haberlerini huzuruna sunumuz. Kınamsızlı kıtınlar ekranımız olsun. Xitay Şarkı Türkistan'ın baylıqını Xitay'a tuş vasıtısını kengaytmekte. İşgaliyetçi Xitay Şarkı Türkistan'ın türlük baylıqını bulan talan kılıp Xitay'a tuş üçün yeniçi yollarını izgil kengaytmekte. Ürümçi Keşlik Gezdi'nin haber kılışça 14. Ağust Şarkı Türkistan'ın Canubi Tümür yolunun Aksu Vokzalı'dan yolu çıkan 74.041 kıtımlık 10.000 tonluk poiz Kaşgar Vokzalı'a yetip gelgen. Bunun bilen Şarkı Türkistan'ın Canubi Tümür yolunun Aksu Kaşgar bölükide 10.000 tonluk poiz daimlik katnaş başlangan. Bildirilişçe bu tümür yolu tarım oymanlıkını aylındıgan tümür yol aylanma liniyesinin muhim terkibi kısmı bulup, bunun içinde Aksu Kaşgar bölükünün umumi mesafesi 462 kilometr kelidiken. Nöbette bu bölükte künüge otur hesap bilen 25 cüp yolcu poizi ve yük poizi katnaydıken. En köp olganda 29 cüpki yetidiken. Xitayning Şarkı Türkistan'ın tabii baylıqını bulan talan kılış kölümünü terakki kıldırışıga ergişip, kömür, paxta, metal rodisi, polat materialleri, kimya sanayiti hem de Şarkı Türkistan'ın canubiga xas yezi egilik koşumcu mahsulatlarını Xitay ülkelerine tuşini kün sıra aşırgan. Xitay bu xil rezil maqsadga yetiş uchun tümür yol transport iqtidorini kuchaytirgan. Bildirilishicha 10.000 tonnalik poyezdni qatnatish bo'lsa, yuk ko'tarishchanligi 5.000 tonna atrofidagi ikki yuk poyezdni birlashtirib 10.000 tonnalik poyez qilib qatnatish bo'lib, poyezdlarning tümür yol liniyasini egallash vaqtini azaytqili, poyezdlarning yurishi, aylanishini tezlatqili, transport besiq bo'laklarda yuk tushish iqtidori bilan ta'minlashni oshirg'ili bo'ladi ekan. Aksu Kaşgar bölükede 10.000 tonluk poyezdinin daimlik katnışı başlanğandan kiyin tümür yol tarmakları Şarkı Türkistan'ın canubi rayonlarındaki kömür, kimya sanayiti qatarlıq noktalık maddi eşyalarının transport ihtiyacıga birleştirip mal menbesini teşkilleş, vagon sepleş, liniyede yürüştürüş qatarlıq cihetlerge küçep 10.000 tonluk poyezdinin katnış qitim sani ve kölümünü tihama aşırı diken. Küzetkücüler Xitay'nın Şarkı Türkistan'dan bulantılan kılıp elip gitivatkan barlıq yer asti ve üstü baylıqlarına ait sallıq malumatlarının şençisiz hikayelikini, emeliyeti bunun neçihesi köp hikayelikini, baylıqının əsli ilgileri bolğan Şarkı Türkistan halkının yanılı muhtajlıq içinde yaşavatkallıqını, Xitay bu yılma Şarkı Türkistan'da maksus tümür yol təsis kılış ve kengeytiş arqılıq bulantılan kılış kölümünü liniyelerini tihama kengeytkallikini bildirişmekte. Amerika Xitay'a karşı Birma qozg'olonchilarini qo'llaydiganligini qayd ta'kidladi. Xitay tashqi ishlar ministri Birma harbiy hukumat rahbari bilan ko'rishgandan keyinla Amerika Xitay'a karşı Birma qozg'olonchilarini qo'llaydiganligini qayd ta'kidladi. Amerika ovozining xabar qilishicha Amerika 16 avgust Birmadagi demokratik qo'zg'olonchilarni davomli qo'llaydiganligi haqida va'da bergan. Bunundan burun Xitoy Birma harbiy hukumatining o'tkinchi planiga munosabatli qarorni ma'qullagan edi. Xabarda qayd qilinishicha Amerikaning ikki oliy amaldori Birma o'ktichilaridan tashkil topgan Sayi hukumat milliy birlik hukumati va Karin milliy ittifoqi qatorliq asoslik osonlik millatdan tarkib topgan hukumatga qarshi tashkilotlar bilan tor orqaliq ko'rishgan. Milliy birlik hukumati asosan 2021 yildagi harbiy o'zgarishda amaldan qoldirilgan Birma parlament a'zolaridan tashkil topgan guruhi ekan. Amerika Tashqi ishlar ministrligi bu haqda bayonot e'lon qilib, ikki Amerika amaldorining bu tashkilotlarning umumiyuzlik federativ demokratik Birma qurish yo'lida qilgan hamkorlik tirishchanligini maqtaganligini bildirgan. Amerika amaldorlari yana Amerikaning demokratik kuchlarga bo'lgan bevosita qo'llashi va yordamini davomli kengaytirganligini qayd ta'kidlagan. Buning ichida Birma xalqining irodasiga hurmat qiladigan boshqurish o'tkiliga umumiyuzlik o'tish uchun aniq qadam bosqichlarini bekitish masalasi bor ekan. Bildirilishicha Birma qo'zg'olonchilari bilan suhbatlashgan Amerika amaldorlari Amerika Tashqi ishlar ministri Antony Blinkenning oliy maslahatchisi Tom Sullivan va Amerika xalqaro taraqqiyot idorasining Osiyo ishlariga mas'ul bosh amaldori Michael Schiffer ekan. Ma'lum bo'lishicha Birmadagi harbiy o'zgarishdan keyingi harbiy hokimiyat ichki qalaymaqonchilikni keltirib chiqargan bo'lib, Birmaning ba'zi rayonlarini harbiy hukumat to'liq kontrol qilolmagan. Xitay Birma harbiy hukumatining asoslik ittifoqdoshi va qurol ta'minlovchisi bo'lib, mustabid hukumat Birma harbiy hukumatining boshlig'i Min Aung Hlaing bu haftaning 5-ida ziyoratga kelgan
Xitoy tashqi ishlar ministri Wang Yi bilan ko'rishgan edi. Ko'rishda Wang Yi Burma harbiy hukumatining saylovni o'z ichiga olgan o'tkinchi bosqich haqidagi va'dasini qo'llaydiganligini bildirgan edi. Filippinning ikki qirg'oq soqchi paroxoti Xitoyning ikki soqchi paroxoti bilan so'qilib zararga uchragan. Amerika vazining xabarida bildirilishicha 19 avgust Janubiy Xitoy dengizida yana bir qatim Filippin bilan Xitoy paroxotining so'qilish vaqasi yuz bergan. Filippin hukumati Xitoy kemalarining talashtirtish bo'layotgan orollar va xadotashlar atrofida qonunsiz hujum qilish harakati ijro qilganligini tanqid qilgan. Xitoy dengiz qirg'oq soqchi idorasi bo'lsa, Filippin kemalarining qasddan Xitoy kemalariga so'qilganligini aytib, mas'uliyatni butunlay Filippin tarafga dönkigan. Bu qatimqi kema so'qilish vaqasida odam yaralanganligi haqida ma'lumot berilmagan. Bu Xitoy bilan Filippin ikki taraf jiddiylikni pasaytish va dengizdagi ixtiloflarni boshqarish to'g'risida kelishim hosil qilgandan keyin yuz bergan eng yangi to'qunish ekan. Maniladagi G'arbiy Filippin dengizi ishlari davlatlik xizmat guruhi e'lon qilgan bir bayonotda Xitoyning ikki soqchi paroxotining dushanba kuni saharda Sabina orli atrofidagi harakatining so'qilishga sabab bo'lganligini, Filippinning ikki soqchi paroxotining umumiy gavdasi buzilganligini bildirgan. Filippin hukumati davlat xavfsizlik kengashining bayonotchisi Jonasan Malayaning aytishicha, Xitoyning bir soqchi paroxoti shu joy vaqti soat 3:24 da hujum xarakterlik harakat qilgan bo'lib, buning natijasida Filippinning soqchi paroxotining limida tushik echilib qolgan. Bu qitimqi to'qunish Sabina orlining sharqi janubidan taxminan 43 km yiroqlikda yuz bergan. Bayonotchining bildirishicha Filippin paroxoti atrofidagilardan hech kim yaralanmagan bo'lib, ular spiratli taqim orollarga ta'minot yetkazish vazifasini davomlashtirgan. Isroilning G'azodagi irqiy qirg'inchiligiga qarshi xalqaroliq noroziliklar davomlashmoqda. Isroilning G'azodagi irqiy qirg'inchilik qilmishiga qarshi xalqaroliq noroziliklar izchil davomlashayotgan bo'lib, Germaniyaning poytaxti Berlin va boshqa davlatlarda Falastinni qo'llash namoyishi o'tkazilgan. Turkiya ovozi radiosining 18 avgust xabar qilishicha, Germaniyaning poytaxti Berlinda Falastinni qo'llash namoyishi o'tkazilgan bo'lib, yuzlagan kishi Kreuzberg rayonidagi Mortis Pilatus metro bekitiga yig'ilib, Falastinni qo'llaydiganligini namoyon qilgan hamda Isroilning G'azzaga qaratgan hujumlariga norozilik bildirgan. Metro bekitidan yurish boshlagan namoyishchilar Falastin bayroqlari bilan bir irqiy qirg'inchilik yana bir irqiy qirg'inchilikni oqlay olmaydi. Germaniyaning sukut qilishi jinoyatga sheriklikdir. 15 ming kichik bola o'ldirildi va barliq ota-onalar o'xshash tilda yig'laydi deb yozilgan plakatlarni ko'tarib yurish qilgan. Yurish yo'liga joylashgan Axel Springer media guruhi binosining oldiga yig'ilgan bir guruh namoyishchilar Isroiliya bayrog'ini chiqarishib, namoyishning tartibiga buzg'unchilik qilishga uringan. Falastinni qo'llash namoyishiga qatnashganlar bilan ig'vogarchilik qilmoqchi bo'lganlar orasini ayirgan soqchi atriti jiddiylikning kuchayib ketishining oldini olgan. Namoyishchilar bu rayonda namoyishni uzoqqacha davomlashtirgan. Soqchilar namoyishning oxirlashganligini e'lon qilib, namoyishchilardan qaytib ketishini talab qilgan. Bu chaqiriqqa rioya qilmagan namoyishchilar bilan soqchilar o'tirisida pat-pat surkilish yuz bergan va nurg'un namoyishchilar qo'lga olingan. Shvetsariyaning Jeneva shahridami Falastinga qarata 7 oktyabrdan buyon davomlashayotgan Isroilning vahshiyona hujumlariga norozilik bildirish namoyishi o'tkazilgan. Jenevaning markazidagi Kornavin poyezd stansiyasiga yig'ilgan 100 ortiq kishi Falastinni qo'llab namoyish o'tkazgan. Vokzalda o'ltirilish namoyishi o'tkazgan faoliyatchilar Isroilning G'azzaga qaratgan hujumlarda o'ldirilganlar sonining 40 mingdan oshib ketganligiga, bo'libmi bu vaqtlarning o'ldirilayotganligiga norozilik bildirgan. Namoyishchilar Isroilning G'azzadagi qilmishini irqiy qirg'inchilik deb ta'riflagan va kichik bolalarning o'limlarini to'xtatish talabini o'z ichiga olgan plakatlarni ochgan. Undan boshqa G'azzaga hamkorlik munbiri a'zolari Istanbulning Fatih rayonida Isroilga qarshi G'azzani qo'llab namoyish o'tkazdi. Namoyishchilar Sarachxona bog'ichisiga yig'ilib, Isroilning Falastinga qaratgan hujumlariga norozilik bildirgan bo'lib, maydonga joynamoz silib, shom namozi o'qidi va duo qildi. Hurmatli ko'rmadirmiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mushu yerda oxirlashdi. Inshaalloh, ertaki programmada ko'rishguncha omon bo'lasizlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.